Assalomu alaykum. Baxtlimiz loyihasi armonlarni yo'qqa chiqarishda davom etadi. Bugungi qahramonimiz Arsenning bolaligi ancha yin og'ir o'tgan. Yoshligida orqasidan pichoq yeb, uzoq vaqt to'shakka mixlanib qolgan. Keyinchalik sekin-asta oyoqqa turgan kuyovimiz ota-ona mehriga ham to'ymay o'sdi. 5 yoshida ota-onasining ajrashishi sabab buvisi qo'lida tarbiya topgan yigit qissasi sizni ham bee'tibor qoldirmaydi. Şimdi bu kişi sarsan mı, bırakma bırakma ki yürgenize. Kimdir şu payette, 24 yılda, orka taraftan bıçağı vurgan. Nogironga tegesem dedi. Yani baba öptü, nogironga tegat da nogironga odammas mı dedi, ne? Yaşa gizem kemiydi. Az nogironga olsa, Xudoga şükür işleyme. Pensiya olaman ham ishlayman. Baxtlimiz. Baxtlimiz Telegram manziliga murojaat qilgan yana bir oila bilan tanishish maqsadida Toshkent shahri Yashnobod tumani Tuzel mahallasiga yo'l oldik. Men Padlinov Arsen Rifatovich 1988-yilman. Toshkent shahrida tug'ilganman. Adam tatar, onam rus. O'zbeklarning orasida katta bo'lganman. O'zbek maktabda ham yaxshi o'qiganman, Xudoga shukr. Men Azima Sitora, Qashqadaryo viloyati, Koson tumani, 96-yil 16-avgustda tug'ilganman. Hozir Tuzel mahallasi, Tuzel 1, 26-da 53 xonadonda yashayman. Adamning mehrini men ko'rmaganman desa bo'ladi. Yoshligida endi ular nima desa bo'ladi? Ajrashganlar. O'sha paytda 5 yoshmi, 3 yoshmi shunaqa edi. Endi xotiramda faqat u qana qilib kelib ketardi-da, onam oldiga shu xotirada qolganim shu bir marta tug'ilgan kunda sovg'a kelgandi menga. Shu 5 yoshda edi menimcha. Magnitofon sovg'a qildi. Sveta muzikali. Shu sovg'a anaqa esimda qolib ketgan. Nituga ko'rmaganman. Gaplashmaganman, qattiligini ham bilmaganman. 31 yoshda adam topganman. Rossiyada ekan, Qrimda. O'sha yerda yana bitta qiz bor ekan, o'gay singlim. Yunusobodda tug'ilgan joyimdan qarindoshlar turishadi. O'sha qarindoshlar orqali topdim. Keyin video bo'yicha gaplashdim. Chunki yoshligi 5 yoshimda deyarli qanaqa xos ko'rinishi ham esimda qolmagandi-da. 3 yilmi, 4 yil bo'ldi topganimga. Arsen otasiz o'tgan bolalik davrlarini esga olayotgan payt uning otasi Rossiyadan video qo'ng'iroq qilib qoldi. Adam telefon qo'ydi. Rossiyada boy. Yo, uxlab qoldi. Yo, assalomu alaykum adi. Va alaykum assalom. Milliy TV'dan kelishdi intervyu olishyapti. Baxtlimi sizlar, baxtli emasmisizlar shuni so'rashyapti shuni. Gaplashyotdim. Давай тогда ищи Карелеки, созвоним. Давай, салам алейкум. Хоп. А, бой, калудам, считай, кенда. Келема, дуда, не вера, тугул, кенда, келема, не вера, мана, тугул, да, келема, келема, да, ты динда. Блин, мама, келема, ми, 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 Rossiyadan kelish oson emas. Da, hozir tim bo'lib ularda tinch emas o'shanga keladimi yo'qmi, xudo biladi hali. Hech bo'lmasa, hatto bu telefonda his qilaman adam borligimni. Onamdan ham ko'rmaganman, faqat buvimdan ko'rganman mehr. Onam ishlar bilan u yoq bu yoq yurardi. Buvim qarayardi menga. Mehr ham buvim berardi. Rahmatli, joy jannatda bo'lsin u. Buvim rus edi. Otanam oddiy dedim quriluvchi. Onam maktabda ishlaydi, oddiy farroshlar. Ikki o'g'il bir qiz bizga oilada. Ozgina qiyinchilik bo'lgan risolda qiynalib katta bo'lganmiz. Ishlardik, dedim ishlamasdilar. Go'go ichardilar ham. Azob berganmiz onam bilan. Ko'p onam qiynalgan. So'ngam ko'p azob berganlar. Kichim-kichim sarson bo'lib, birovga yurganmiz. Ko'chada kim nima desa, alamini kim uydan olardi-da, bola-chaqadan shunaqa qilardi-da. Ko'p sovchilar kelardi, ichgan alkashni qizi deb ketardi, shu ichimni nima qilardi-da. Yuragim og'ritardi shu.
Necha joydan kelib qaytmam ketishgan. Dizayner bo'lmoqchi edim. Ko'p qo'ymasdilar dedim. Darzadan chiqqan qo'ymasdilar. 3 oy 4 oylab chiqmasdi maktabga qo'ymasdilar. Qiz bolaga o'qish kerak emas dedilar. Qiz bolam o'qigan kim kerak dedi. 9 gacha o'qiganman, ko'p bormaganman, to'liq bormaganman. Qoldirib borganman-da. Shunga to'liq o'qimaganman. Bilimim pastdi. Dalaga chiqardik onam bilan, paxta terimiga chiqardik. Shu ro'zg'or yordam berardi. 3-chi sinfdan olib chiqariladi onam. Topkamiz ro'zg'orga olib kelardi onam. Ortiqcha ishlatmasdi. Shu mehnat bilan o'tgan kunimiz. O'qish ham to'liqcha ham bitirmaganman maktabni. Nima bo'lsa, stroyka yoki biror narsa ish bo'lsa, ishga borardim, ishlardim. Oilaga qarashish kerak edi. Kambag'al oilada o'sganman. Attestat tamomlaganman. Keyin shu ishlaganman. Keyin nogiron bo'lib qoldim, shundan keyin yotib qoldim. Onam uyida, uyi o'sha yerda Chirchiqda oldim bordi. İşte ishdan qaytayotganda kechasi. Endi o'tdi. Bezorlar ham ko'pdi. Kimdir o'sha paytda 2004-yilda orqa tarafdan pichoq urgan. Behush holatda men reanimatsiyaga tushib qolganman. Kim urganini ham bilmayman. Yuzini ham ko'rmaganman. Orqa tarafdan bo'yindan urgan. Shundan keyin bir taraf atkazib qilgan. Orqadan yugurib kelib urganda shu yiqilganman, faqat bilaman ko'p qon. Qana qilib balnitsaga tushib qolganimni ham bilmayman. Kimdir olgan. Kimdir yaxshi odamlar skoriy chaqirgan, shu bilan balnitsaga tushdim. Ko'zimni ochganimda o'sha reanimatsiya dedi. Mana shu travmadan keyin shu bir tarafim ishlamay qolgan. Sirami bormi, ishtihani ham izi bor. Operatsiya qilishgan, payla kesilgan. Xullas o'zi o'zimga kelgan holatda o'zi yura olmaganman. Keyin men yozganman, hech qanaqa davoim yo'q. Topa olmagandan keyin shunaqa yozasan deyishgan, baribir anaqa. Yoki borib kimdir bo'yniga qo'yishar ekan. Xullas sizga dunyo qorong'i ko'rinib ketar ekan. Endi to'rsib o'lishga ham harakat qilganman. O'zim o'ldirmoqchi bo'lganman. Ay, o'zimni tashlamoqchi edim 4-etajdan. Endi to'yib ketganman hayotdan to'rsib. Yashagisam kelmaydi. Onam ko'rib qoldi, shu balkondan tashlamoqchi bo'lganini. Tura olmadim, kuchim yetmadi-da. Shu paytda umuman yurmasdim, shuning uchun kuchim yetmagandi. Endi ana qilaman, adaramadim bo'lganda, o'sha bo'lganda. Gunoh bilaman. Endi hozir bu narsani bilan o'sha paytda balki tushunmaganmandir shu narsani, chunki yosh bo'lganman. Har bir qiziq qon bo'ladi yosh. 6 oy umuman yurmaganman. Keyin sekin-sekin chaqaloq qo'shib o'rganvondi yurishi. Keyin o'sha yurib ketdim mana hozir. Endi anaqa bo'lsa ham nima dedi? Cho'loqlanib bo'lsa ham yuraman. 6 oy to'shakka mixlanib tushkunlikda o'z joniga qasd qilmoqchi bo'lgan Arsenni vaqtida hayotini saqlab qolgan onasi afsuski o'zi ham uzoq yashamadi. Onam yosh o'tib ketganlar 38 yoshda. Atyok lyogkih bo'lganda, o'pka yirinlashmi shunaqa bo'lgan. Kasal bo'lgan edi, o'pka yormaydi, hech anaqa shikoyat qilmagan. Pristup bergan paytda uje balnitsada bilib qo'yganman. Undan oldin bilmaganman. Bu o'tib ketgandan keyin to o'zim yolg'iz qolib ketdim, deyarli qarindoshlarim bo'lmagan. Qo'ni-qo'shnilarim ichida ko'proq men yaqinroq bilsam kerak. Eski holatlari sal qiyinroq o'tganda, men aka deb gapiraveray. Men tutingan aka deb bo'lib qolgan. Arsen akani ahvoli to'g'ri gap, oyisi bilan buvisidan keyin ancha xurlangan dedi. Nimaga ichkilikka berilib ketgandilar? Zapoyga deydimi? Shunaqa yomon holatga kirib qolgandi. Xudoning irodasi bilan men sababchi bo'lib qoldim deyman. Endi nima bo'lsa ham sababchi bo'lib qolganimga xursandman. Ya'ni men shu holatdan chiqarib olishga ozgina chiqib ketishlariga yordam bo'ldim-da, ya'ni yonlarida turib bularga etimni taklif berdim. Oke dedim. Keling, akuka tutinamiz dedim. Men shu holatdan chiqib ketishingizga yordam beray dedim. Chunki buvisidan qolgan uyda cheres odamlar aldab olishganda, to'g'ri gap, uysiz ham qolib ketgan. Ya'ni uysiz qanday qolib ketgan? Buvisidan qolgan uyda hujjatlari to'liq bo'lmagan, kamchiligi bo'lgan. Bitta odam oraga tushib, uyini hujjatlarini to'g'rilaymiz degan, sotamiz degan, senga boshqa joydan uy olib beraman degan. Ya'ni shu obshchikka kelib qolganlar.
vadalarni ustidan chiqa olmay qolganlari bo'ldi. 2-3 martalab ya'ni ichmayman deb va'da berib, ichib qo'ygan paytlari bo'ldi. Chunki ichib qo'ysiz men sizdan ketaman deganmanda, nimaga? Men o'zim ham ichmayman, aka ichmang. Yaxshi yursak, xudo xolasa bu kasalliklaringizga ham doktorlar topamiz, yaxshi joylardan xudo xolasa uylanasiz, siz ham bu yerda bir umr yashab qolmaysiz-u dedim. 2 yil oldin 6000ga, 5000ga klient chiqdi, ya'ni o'sha obshijitlariga-da sotdi dedi. Arsaniki ko'chada qolasiz dedik. Mahalla ham edi, sotsang ko'chada qolasan. Uje men o'laman dedi-da. Men o'laman, uje yashamayman var aka, chunki men ichkilik ichib uje tugab bo'lganman. Yashashdan ma'ni qolmadi dedi. Uje 2020-yilmi bildik otalari borligini. Izladik-da chunki arsaniki yuring izlaymiz dedim. Tutingan ukasining yordami bilan otasini topgan Arsen hayotini yo'lga qo'yish uchun o'ziga juft izlab, uni Telegramdan topdi. Xo'jayinim bilan tanishib qoldim telefon orqali. Telegramdan yozishib tanishib qoldik-da. Shu gaplashib ketding. Yo'q, oldin prosta shunchaki gaplashardi, bunaqa janaq emas, keyin ko'rgandan keyin yoqtirib qolib, anaqa bo'lib qo'ygan. Yaxshi ko'rib qo'yganman shuni. U ham yaxshi ko'rib qo'ygan. Arseniki adashib qolmay qizda chato dedim-da, endi qiz tanlash ham oson emas-ku. To'g'ri gap, 2 marta kelin izlaganmiz. Uydagilarga ota-onamga aytdim, shunday shunday ona qilaman deb, olaman deb dedi. Shuni aytdim, yo'q dedi. To'g'ri kelmaydi bizan oilamizga dedi. Urus ekan u. Millat to'g'ri kelmaydi, yo'q dedi. Qarshilik bildirdi. Opalari ham gaplashdi. Shunday hamma nimalarni qilamiz dedi. Urf-odatga qarab, nima qilamiz, to'y ham qilib beramiz dedi. Ovqatni ham kiyasizlar dedi. Qanaqa urf-odatingiz bo'lsa, hammasini qilib beramiz biz. Nima bo'lsa qilamiz dedi. Yo'q dedi onamda. Nogironga tegasam dedi. Nima bo'pti? Nogironga tegyapti, nogiron odam emasmi dedi uni. Yo'q deyishdi-da. Mehrim tushdi-da shu gaplari. Bir so'zligi, va'dasini ustiga turadi. Aytganini qiladigan inson. O'rganib qolgandim, bir-birimizni o'rganib qolgan. Ota-onamiz norozi bo'lishdi. Ana qilib telefonlashmay ketdi. Keyin dedi, "Men sizdan boshqa menga kerak emas" dedi. Sizdan boshqasi menga kerak emas, ko'rinmaydim ko'zimga dedi. Xullas, uni uydagilar ham baribir norozi edi o'sha paytda ham. Tashdi nogironligimni ko'rib. Men minus taraflarim ko'p edi. U endi ularni ham tushunsa bo'ladi, masalan, xotini, bolasini boqa olmaydi degan narsa bo'ladi. Ularni ham tushunaman bir tomonda. Baribir har bir ota-ona qizini baxtini o'ylaydi. Qashqadaryoda taksi gaplashib o'zim keldim. Uydagilar kelib olib ketishdi, birinchi kun kelgandim, ertalab kelib olib ketishdi. 4-5 kun olib borishdi, xo'p kaltaklashdi meni. Sen o'shanga kaltaklashdi, xo'p o'shanga tegasanmiz, o'shani deb o'zingni umringni xazon qildingmi deb shunday dedi. O'zingni nima qilding, o'shanga bag'ishlading, nogironga deb aytdilar. Bu yoqqa o'tira olmadim-da men. O'rda o'tgan hammasi turtkilashdi-da meni. Bolalik ket beramiz dedi. 3-4 ta bolalikka bera olaman, endi kimga ham keraksan, yigit bola olmaydi dedi. Xo'jayinim telefon qaytdi, men o'zim bunaqa qilaman, hech kimga bermanglar deb siqilib, bunaqa qildilar. 3-4 kun o'tdi, o'tira olmadim o'tga siqilib, keyin oxiri keldim o'tga o'zim. Baxtim uchun o'zim kurashdim. O'zi o'z oyog'i bilan kelgan yana. Kelgan keyin o'zi mahallada aytdim, men qaytarib bermayman. Hayot uchun kurash deyishadi. Hozir nogiron bo'lsam ham xudoga shukr ishlayman. Ham pensiya olaman, ham ishlayman. Nima? İşte topsam uyga olib kelaman. Hamma narsani uyga olib kelaman. Shu bolam uchun deb, ayolimni deb. O'qib borib olib kelishdi uyda. Onamga kichkinagina to'y qilib berishdi uydagilar. Nikoh zakska arza topshirdik. Nikohdan keyin mullo chaqirishdi uyda. Uni uydagilar telefonlashib, ajabi kichkina uyda to'y qilib, olib ketinglar deyishgan. Keyin uyda ularnikiga men bormaganman-u, mana shu yerda mahalladan ikkita ayollarni yuborishgan. O'sha bilan aka qahranaga ular borib, kichkina to'y o'tkazgan, tog'ora-mog'ora olib borishgan. Endi bu yerda yig'gan narsani olib borgan. O'sha paytda mahalla kichkina uyda to'y o'tkazib bergan ularda.
mahalladan yordam berishga o'sha paytda machitdan bitta domla Yusufxon domla edi. Uni ko'pchilik tanishdi, taniydi Toshkent shahrida. Yordam bergan o'sha kelinni olib kelishga. Bu uy ham faqat o'ziki olib kelgan kunda remontdan chiqqandi. Kakras yangi o'sha Yusufxon domla remont qilib berishdi, ustalashdi, ishlashdi. Bir necha bor nomi tilga olingan Yusufxon domla kimligi bilan qiziqdik. Mana shu odam emasmi? Qani, ha, o'sha odam. Ha, bular insult bo'ldilar. Ya Alloh shifo bersin iloyim. Yaxshi inson. Nima o'sha paytda yordam ber, nu kerak bo'lsa menga telefon qil, uyalma o'sha paytda telefon tashib ketgan mahallada. İlahim umru uzağı olsun. Allah onun ulaga şifa versin. Kup adamlarga yordam bergan. İlahim sağayıp gitsin. Ben niyetim şu, niyet. Mahallamızda şu payet Firuze padegen ayol işlerdi. Kambag'allarni, keyin nogironlarni yordami tegardi de. Firuze pa çakırdılar. Özler taşkır kıldılar. O değil şu Türk adam çakırdılar. Özler keldilar. Şu domla keldi. İki tane yol böldü. Qo'yin qo'shnilar bildi-da. Boshqa hech kim naqiyani yo'q. Orzu havas baribir orzu havasligicha qolar ekan-da. Ko'rpaga qarab oyoq uzatishadi deyishadi-yu. Amalga oshadimi, oshmaydi, baribir sharoitingizga qarab o'ylaysiz. Baribir endi erkak kishi ayol kishi to'yi bilan olib kelgani boshqacha-da baribir. Ya'ni kostyum shimnalda ayolingiz bilan kirib kelsangiz boshqacha baribir. 2 yil deganga endi bo'ldim onamnikiga. Shu bola tug'ilgandan keyin shu ko'ngli bo'sha mehr tushib qoldi-da. Ungacha kechirishmadi. Yo'q. Bola tug'ildi, shu ko'ngli tushib, mehri tushib, qachon kelasan deb sog'inib, shu chaqirishdi, keyin bo'ldim-da 2 yil deganga. Sog'indi, endi bo'lib turadi. Yig'lab, siqtab, xo'jayinimdan yashirincha yig'lab yurardim. Bari bilardilar. Voz kechishganda, o'z ukalarim ham meni sekin-sekin ko'ngli yumshab gapirib, telefonlashib turamiz. Bir kichkinasi telefonlashmak, kichkinani ko'ngli olib yumshamaganda, kichkinasi kichi nimaroqda, og'irroq xarakteri. Kattasi lekin telefonlashib, video yozib gaplashib turamiz. Hamma xursand bo'ladi, lekin o'zingizda ichingizda siqilish bo'ladi-da. Chunki o'zingiz qila olmagansiz-da shu ishni. Har bir erkak qilish kerak-da. Endi men shunday deb o'ylayman. Men bitta orzuim shuki kelin tarafda endi baribir o'sha paytda to'y qila olmaganim uchun qaynanam, qaynatam shu qizini mashu oq libosda deji kelmasa, kela olmasa ham, hatto bu ko'rsa shuni oq libosda chiqib o'tganda baxtli bo'lganini ko'rsa, ularni ko'zlarida baxtli ko'rsa, men baxtliman. Armonim yo'q boshqa. Ota-onam ko'rishni xohlayman oq libosda. Ota-onamga ta'zim qilishni xohlayman. Ukalarim ko'rishni xohlayman. Dadam aytgan sira, chiqmagin ko'rsatuvga, men sharmanda qilmagin dedi, yuzini yerga qaratma dedilar-da. Bormayman men dedilar-da. Shu oq libosda malikalarda bo'lishni xohlayman. Shu xo'jayinim kasim shindada kelib, gul berishini xohlayman. Xo'jayinimga ta'zim qilishni xohlayman. Nikoh uzuklar taqib, qo'l bir-birimizga. Shu niyatim. Mana shu ko'p mana ko'rsam to'ylarga esimga tushadi. Ich-ichimdan yig'layman-da. Armon bo'lib qolgan. Boya sizlar gaplashayotgan paytda qaynanam bilan gaplashdim. Kerak emasdi, nima kerak bor edi dedi. Men aytdim, yo'q dedim. Qizingiz baxtlini ko'rishini men xohlayman. O'zim ham xohlayman. Siz qizingizni baxtli ko'rsangiz, baxt emasmi shu? Umrimni oxirigacha birga yashaymiz. Nima kamimiz bo'lsa, birga nima qilib to'ldirib, bir-birimizni sevib, ardoqlab, hurmatimizni joyiga qo'yib yashaymiz. Shunda o'zingiz ishonasiz? Ishonaman. Umrimiz oxirigacha. Xudo bergan umrigacha. Qiynalmayman, qanaqa qiynalaman? Hech kimdan kam emas. Yeganim oldimda, yemaganim ketimda. Nima desa muhoyo, hamma narsam sharoitimni qilib bergan. Hech kimdan kam joyim yo'q. Og'zimdan chiqqan narsani ketirib beradilar. Ko'ylimga qaraydilar. Binoyda qo'l oyoqlari ishlaydi. O'tirmasalar, yotgan joylari bo'lmasa, o'zlari ishlaydi mana. Oyliklar yaxshi, ro'zg'orimizga yetadi. Qo'shimcha o'zim ham ishlayman ro'zg'orga yordam bo'lsin deb. Bir xona bo'lsa ham uyimiz bu, Xudoga shukr. Ko'chaga qolgan kunimiz bo'lmasa, mendan baxtlisi, eng baxtli oila bizlar.
Ben dispatcher bo'lib ishlayman. Creative Communal kompaniyada. 1,5 million oyligim bor. Ham pensiyam bor. Hozir yetib turibdi. Shunga shukr. Nimaki bo'lsa, o'shanga ham shukr qilamiz. Odamzod shunaqa shukr qilish kerak. Keyinchalik tuzalib ketishi boshqa ehtimoli qanaqa deyishgan? Bir xilla aytishyapti bor, bir xilla aytishyapti yo'q. Uji ancha yil o'tib ketgan. Endi buni ham davosi bormikan? Davosi bor deyishyapti, nervlarni anaqa qiladiganlar bor, bitta nerv xirurgi. Endi buni bilmayman, aniqini ham bilmayman. Borgan ko'rmagansiz? Yo'q, yo'q. Shu paytda sharoit ham bo'lmagan. Pul ham bo'lmagan shu paytda borishga. Xullas, endi otkrita aytadigan bo'lsam, sharoitim umuman yo'q edi. Bittasi aytayotdiki, qo'lim ishlamayapti deb paya kesgan dedi-mi? Mana masalan, hozir mana shu paya tortiladi-da, ko'rinib turadi. Ochilmaydi bu hozir. Mana ochiladi. Mana. Ochiladi, bari paya tortiladi-da. Lekin hamma narsa sezadi, anaqa qiladi. Lekin bari ishlashga ishlaydi, lekin qanaqadir protsent, 1%. 1% ham ishlamaydi. Desa ham bo'ladi. Ha, bu qo'l bilan ko'taraman, anaqa qilaman, lekin anaqa. Oyoqda ham 10%. Ha, yeta oyoq, yeta ko'proq barkim 20% ishlaydi. Bari cho'loqlanib yuraman. Barkim o'sha nerv xirurgiyaga operatsiya qilish kerak endi. Buni uje ham qayta odam ham o'rganib qoldi. To'g'risi aytsam 16 yildan oshib ketdi. Hamma narsaga ishonaman, chunki Allohga ishonamizmi? Demak, hamma narsaga ishonaman, ishonamiz. Albatta. Mana sizlar, bugungi qahramonlarimiz Arsen va Sitora bilan yaqindan tanishib oldik. Endi esa ular uchun eng muhim bo'lgan kun, to'yga tayyorgarlikni boshlaymiz. Bugun Zarhal kelin liboslari saloni yana bir qizning oq ko'ylak kiyish orzusini amalga oshirishga tayyor. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Zarhal Plaza to'y liboslar saloniga xush kelibsiz. Rahmat. Keling, ko'ynalarimiz bilan tanishtirib o'taman. Mazkur salonda har qanday did sohiblariga manzur bo'ladigan libosni topish mumkin. Tanlashga qiynalmadim. Ko'rimdagi patan topdim. O'zimga orzu niyat qilgan patan. Oq bog' libos kiydim. Armonim ushaldi. Kuyovimiz Arsen bugun hayotida ilk bor kostyum shim kiyadi. Bunda albatta doimiy hamkorimiz Ideal erkaklar kostyum shim do'koni yordam beradi. Bir nechta kostyumni kiyib chiqdik. Oxiri mana shu mosini topib, oq ko'ylak ham topib berishdi, keyin tufli ham topib berishdi. Endi jarayonning asosiy qismi bo'lgan pardoz ishlariga o'tamiz. Sitora uchun kelinlik obrazini mahoratli stilist Madinaxon yaratadi. Thank you.
Nazim opam yaxshi ishladilar, kelishdi birgalikda. Chiroyli qildilar, ko'nglimda qildilar. Avvalgidan ko'ra ancha farq bo'ldi. O'zgarish, ancha o'zgarganman. Bashang kostyum shim tanlandi. Endi kuyovlik obrazini to'ldirish uchun Arsenni sartarosh qo'liga topshiramiz. Brohausning qo'li gul sartaroshi bir zumda Arsenning soch-soqollarini tartibga keltirib, kelishgan kuyov to'raga aylantirib qo'ydi. Salonga olib borishdi. Bir soatçı uşudu, saçı toğulatıştı. Onun saçını toğulatıp ki, hakik yok olarak bu işte. Anayında Arsen'ni gözleri tort bolup kütayotken kelin tomon kuzatıp boramız. Travers rusumli qop qora ulov City Rent Car kunlik avto ijarasi tomonidan sovg'a qilindi. Hamkorlik uchun ularga minnatdorlik bildiramiz. Sultan Said koshonasida to'y tantanasi uchun tayyorgarlik avjida. Dekor xodimlari bugungi bazm yorqin xotiralar qoldirishi uchun bor imkoniyatini ishga solib, banketlar zalini rangli gullar va chiroqlar bilan bezatdi. Maxsus to'y torti o'z joyida, mehmonlar ham yetib keldi. Heyecanlandım. Xursandligim içimden sığmadı. En baxtlı insan edim de şimdi. Kelinimiz turmush o'rtog'i qo'lida guldasta bilan kirib kelishini xohlagan edi. Bu istakini ham yoddan chiqarmagan ijodiy jamoa kuyov bolaning qo'liga gul tutqazdi. Oh, xudo. Nahotki. Ko'p yashay. Ko'p yashay. Bolaning baxtiga sog' bo'lay. Chiroyli ketsin. Tanib oldim. Rostdan ham mana fotodanmi? Chiroyli ketsin. Hayajonli uchrashuv onlari. Bu lahzalar yanada unutilmas bo'lishi uchun Fanon zargarlik zavodi kelin kuyovga nikoh uzuklarini hadiya etdi. Bu ham ularning orzusi edi. Xo'jayinim keldilar, gul berdilar, uzuk taxtilar. Baxtlimisan?
Canın sağ olasın. Birinci madde tanış ortağım kasım şunda görüşüm, yaraştı özlerdi. Çıralı kiyo böldüler. Avar giden anca özgürgenler. Özgürlük getirdi, öz tanımı kaldım. Almaştırıp oydiler mi de boylanım, hatırım. Öz kelinle almaştırıp oydiler de boylanım. Özüm ki, hatırım ki. Kışkırmam tanımadım, hatta özüyüm sen, ben hatırım mı de tanımadılar. Ben hatırım ne akıllıyla dedim, ne akıllıyla özgürlüğüm dedim. Hatırım topuyla dedim, tanımaya kaldılar da. Körme gelse, oraya çoğattım. Kelin ne oldu, yükürgenizden kekan, fena kadar ben onu. Hayoluz oldu ki bir gül kırmışsa, sen gelip gül kere gider. Sonra oldu. Ki yandı gülen buldu, üzüyen buldu. Şimdi uyan bir de tradisi. Kekan adam heyecanlanıp olan. Fandan zavuduğa rahmet, nikah uzak bize git. Soğuk akıllılar, bir umur bize gene bu kaldı, isterlik bu kaldı. Endi Sultan Said koshonasiga yo'l olamiz. Barchangizni to'yga taklif etamiz. Assalomu alaykum, qadrli mehmonlar, barcha-barchangizni xush ko'rdik. Bugungi baxtli juftligimiz Arsen va Sitoraxon. Ular qattiq hayajonda. Qarshi olishga tayyormisiz? Unda keling, qo'llab-quvvatlaymiz chiroyli guldiroz qarsaklar va baxtlimizning maxsus taronasi kelin-kuyovlarimiz uchun. Farzandimam ko'zim oldimda bo'ldi, ko'zimda oldida. Ozgina injiqlik qildi, epladik. Bunaqa to'ylar bo'lish kerak. Iloji bo'lsa qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi deyman-da. Nimaga? Bundan ham battar, ya'ni Arsen akamdan ham battar qiynalgan oilalar bordi. Kimdirlar mana bir-birini baxtini topgan, lekin to'y qilishga imkoni yo'q. Hatto ki uyi yo'q odamlar bor. Xuddi kimdir orqasidan bo'lsa ham, lekin bo'layapti-ku. Ya'ni orzusi ushalyapti. O'shanisiga xursand bo'ladi odam. Shukronalarin ayta-ayta xotirjam makon oilam bu. Vafolikda sharaflimiz, muhabbatda mamnuniyat bilan yoshlarni qutlash uchun kelgan Via Marokandni taklif etamiz. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum kelin bilan kuyovlaringizga chin dilimizdan baxt tilab qolamiz va hozirgi qo'shig'imiz sizlar uchun davom etamiz.
rahmat, hammasi chiroyli bo'ldi. Xursandman. Endi bundan ortig'i nima kerak bor yana? Sen kutgan bu kun, men kutgan shu kun nishona bishonma intilgan. Sen bilsang yurgan yo'llarim sinamuna, ko'plarga dars bo'lib. 2 soatlimda o'ylaysiz, 3 soatli anaqa to'y bir pasda o'tib ketdi deysiz. Endi nima dedi? Oldin qila olmagan shu to'y mana bugun ro'yobga chiqdi. Endi orzu shu ya. Chunki oldin sharoitim ko'p bo'lmagan. Ertaga baribir farzandim katta bo'lsa, so'raydi-da, "Ota to'yingizni ko'rsating" desa, nima deb aytaman? "Ye o'g'lim disk o'chib ketdi" deb qo'ymayman-ku. To'y qilishga imkoniyat yo'q, aytaman mana obshichida turishadi. Bir xona. Albatta, imkoniyat bo'lgan taqdirda qiyin bo'lardi. Va bugun shu imkoniyat taqdim etishdi. Mana sizlarga ming rahmat. Telefonda shu otanam kirish boqlaganim, otanam kelmasa armon bo'lardi. Onam kelmadi, men xohlamayman. Xabarlar yo'qligidan men kelmadim. Zo'r to'xtatildi deb aytib ketdi. Dadalari yo ota-onalari bo'lmagani uchun ham bular sal ko'ngillari cho'kkan bo'lishi mumkin. Lekin ko'ngillari cho'kishini xohlamaymiz. Nimaga? Chunki biz bormiz. Aytadi, uzoqdagi qarindoshingdan yoningdagi qo'shning yaxshi. Qo'shnilar keldik, mana hech kim kelmaganligiga yarasha qo'ni-qo'shnilar shu yerda bo'ldi. Yelkadosh bo'lib turdik. Nimaga yolg'izliklarni sezmasin. Yaxshat kesa tushunadi mani. To'g'ri qilding deb aytishadi. To'g'ri yo'l tanlading deb aytishar balkim. Hamma insonda o'zi baxtli bo'lish haqqi, o'zi sevgan insonni tanlash haqqi bu. Hayot maniki. Bir umr yashaydigan man turmush o'rtog'im bilan. Men ko'nglimdan nima ketganini ular bilmaydi. Majburlab birovga bergan bilan baxtli bo'lmasa nima foydasi bor uni? Ko'nglim bo'lmasa ham. Sevib, sevilib turmushga chiqqan bola yaxshi-ku. Salonda olib chiqayotgan holatimiz, ya'ni kelin liboslarida kiyintirib bir-birini ko'rish jarayoni bo'ladi. O'sha yerda menimcha kuchli hayajon bo'ldi, xursand bo'ldilar. Yoqqan joy shu edi. Oq ko'ylakda o'sha hayajonli daqiqa esa shu uzib taqotgan paytda shu edi. Ko'rmadim o'zim endi qanaqa bo'lishi endi video agar bersanglar yaxshi bo'lardi. Baxtlimiz. Arsen Sitoraxon, ochig'i sizga havas bilan qarayapmiz. Haqiqatan ham juda ham bir chiroyli juftlik, ko'z tegmasin. Bir-biringizga muhabbat bilan boqyapsiz. Muhabbatingiz boqiy bo'lsin, abadiy bo'lsin deymiz. Va mana muhabbatingiz mevasi, sizni shiringina farzandingiz katta bola bo'lsinlar ilohim, rohatini birgalikda ko'ring deb niyat bildiramiz. Ana endi hurmatli juftligimiz, biz sizni valsga taklif qilamiz. Bu ko'rsatuvimiz an'anasi. Marhamat.
Valsgan tushdik. Bilmayman dedilar, keyin o'rgandilar azgina. Qiyin bo'ldi, menga ham qiynaldi. Xo'jayinim ham qiynaldi azgina. Ne sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu. Shukronalarim ayta ayta mehrga yuz tutgan baxt bu. Oqibatda sharaflimiz, shu kunlarga biz loyiqmiz. Qarang qanday oilamiz. Baxtli ishlar sotdi. Bir-birimizga tort yedirdik. Farzandimga ham kichkina edi, omadimcha yemadi. Mana orzu qilgan to'yga birgalikda guvoh bo'ldik. Bu gal kuyov ham sartarosh xizmatidan foydalandi. Kelin kuyovlar bir-birlariga nikoh uzuklarini taqishdi. Hammasi risoladagidek. Ammo bu unutilmas kunda ularni yaqinlari qatnasha olmadi. Yoshlarimizni qo'llab-quvvatlagan esa faqatgina qo'shnilari bo'ldi. Nima ham derdik? Asosiysi orzular ushaldi. Azizlar, agar to'y borasida sizni ham armoningiz bo'lsa, unda bizga Telegram orqali murojaat qiling. Biz siz bilan bog'lanamiz. Baxtlimiz, armonlarni yo'qqa chiqaruvchi yagona loyiha.